Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun 2-iyun 2025-yil biz Rossiyadagi musofirlar uchun kerakli ma'lumot va ish vakansiyalari, ish o'rinlarini chiqarishda davom etamiz. Albatta video ostiga maksimal layk bosishni unutmanglar. Poddershka uchun kichkina sizlarni qilayotgan poddershkalaring bu juda katta savob ishga aylanadi. Chunki sizlar bosayotgan layk bu ko'pchilik ish qidirib yurgan aku opa singillarimizga shu qilib borayotgan videolarimiz yetib borishga xizmat qiladi. Kattakon rahmat. Juda ko'pchilik so'rayapti Moskva, Moskovskiy oblastdan va O'zbekiston, Tojikistondan borishga, yo'l kira va dokumentlarga yordam berishga ish so'rashganda skladlarda ish bor. Moskva va Moskovskiy oblastda skladda tovar terish va грузчик ishlari, tovar terish tezdada ishlanadi, bilasizlar, tezda. Ya'ni tovar teriladi tezda, o'zlari ko'rsatishadi, o'rgatishadi. Обученияsi bor, o'rgatishadi, объем ish bo'ladi, faqat грузчик ishlari bor, u 3000 rubl smenasiga. Yotar joyi bepul, registratsiya bepul, ishga borib kelish bepul, obedi bepul. Patent o'zlaring to'lab olasizlar. O'zbekiston, Tojikistondan boruvchilar uchun, ishga boruvchilar uchun yo'l kiroga yordam beradi, dokument qilishga yordam beradi. Faqat buni o'zini dogovorlaring bor. O'sha misol ekranda nomer qoldiraman. Aloqaga chiqib dogovor qilib olishlaring kerak bo'ladi. Ya'ni ular hozir ko'p jalva qilgani ish beruvchilar O'zbekiston, Tojikistondan ishchilarni olib kelyapti, yo'l kira to'layapti, dokument qilyapti. Kelib turib misol pulini berar bermay qochib ketib, chiqib ketib shunaqa narsalar bo'lyapti. O'zlaring dogovor qilinglar. 3 oy ishlaysizlarmi, 4 oy ishlaysizlarmi, 6 oy ishlaysizlarmi? O'zlaring dogovor qo'yinglar. Ana endi Moskva, Moskovskiy oblastida dokumenti borlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Ofitsialniy trudовой договор bilan ofitsialniy ishga qabul qilinadi. Ish vaqti 12 soat, 6 ga 1. Kim xohlasa 7 kun ham haftada bez выходной ishlasa ham bo'ladi. Выходной qilmoqchi bo'lganlar haftada 1 kun dam olishi mumkin. 18 yoshdan 45 yoshgacha ayollar va erkaklar. Ish shu skladda tovar teriladi. Tovar, har xil tovarlar bor, kiyim-kechak, narsalar bor. O'sha misol borganlaringdan keyin nimaki ma'lumot qolib ketadigan bo'lsa, hozir men aytayotgan ma'lumotlardan bemalol ekrandagi nomerga telefon qilib yoki WhatsApp orqali ulanib, bog'lanib ma'lumot olishlaring mumkin. Qolib ketgan ma'lumot bo'lsa agar. Boshda 15 kun zadержкасы bor oylikda. Komplektovchik, грузчик, sortirovchik shular kerak bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Barchalaring sog' omon bo'lasizlar. Biz davom etamiz. Qo'llab-quvvatlab turganlardan Alloh rozi bo'lsin. Barchalaring sog' bo'linglar. Keyingi videolarda kutinglar, inshaalloh nasib bo'lsa Moskvadagi musofirlar uchun kerakli ma'lumotlar va ish o'rinlarini asta-sekin sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, har doimgi sizlar bilan omonjon bo'ldi, omon bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.